Sahnada navbatdagi Qoraqalpog'istonlik yoshlardan iborat jamoa. Navoiy davlat konchilik instituti Nufus filialining olmos jamoasi. Navoiy davlat konchilik instituti Nufus filiali keldi deydi. Nima deydi? Navoiy davlat konchilik instituti Nufus filiali keldi deydi. Tushunmadim. Voy-vo, Navoiy konchilik arman, kontakt. Xullo chiqaymizmi, mana qo'shib qo'yib kelinglar, bo'ldi. Navoiy davlat konchilik instituti Nufus filiali keldi deydi. Endi tushundingmi? Ha, tushundim. Ha, bo'ldi. Sahna ko'rinishi toza havoda dam olib yurgan bo'mish. Bugun bir musiqa tepib qo'yadi.
Tanış bilişçilikte de hama dedi bugün. Marhamat kuramız. Tanış bilişçiliği arkada uruşka girip olan yedip uruşta. Kaptaylar. Oray bizde Aleksandr Makedonski'nin bir aşkı eskin. Man. Ha, siz mi? Ha. Bunga kış kırp etmez. Ha. Toshkent City jamoasiga juda ham o'xshab ketamiz. Chunki agar bilsangiz, ular ham birinchi marta Moskvaga borgan paytda ularni hech kim tanimadi. Men nima deyman? Pisata bo'lmasin. Qara, bizlar ham birinchi marta kelib turibmiz Toshkentga. Hech kim tanimaydi bizni. Men nima deyman? Pisata bo'lib turganmiz biz. Hay, afishada ko'rgan paytda, "Olmas, sen qaytib bo'l" deb yuborgan bolalar masaga qaramasdi. Lekin hurmatli do'stlar, bir narsani esdan chiqarmang. Toshkent City jamoasi shu yerda finalda o'ynaydi. Rahmat. Sizlar bilan birga bo'lgan Navoiy davlat konsertining 9 filialining Alloh jamoasi. Men sizlarga aytib qo'yaman.